Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Vodi Obzor kanalining qadrdon obunachilari, sizlar bilan men Muhammad Sodiq. Bugun sizlarning e'tiboringizga mana pishgan g'isht hamda penoblokdan aralashtirib qurilgan uyga keldik. Xudo xolasa bu uyimiz 2 etajli ekan, noldan fundamentdan boshlab toki tom yopilguncha qancha pul ketgan, shularini, qancha mahsulot ketgan shularini sizlarga bir qator obzor qilishga harakat qilaman. Bizni muntazam kuzatib boringlar, qani bo'lmasam videoni boshladik. Aytgandek, kanalda mehmon bo'lsanglar, kanalga obuna bo'lib, videoning ostiga bitta klass bosishni unutmanglar. Qani boshladik. Mana qadrdonlarim, mana 2 etajli uy ekan. Mana 1-chi etaj, 2-chi etaj. Pishgan g'ish hamda penoblokdan aralashtirib qurilgan ekan. Endi bu uyimizni metriga keladigan bo'lsak, nechiga necha dedingiz aka? 9 ga? 9 ga 18. 9 ga 18. Eni 18, eni 9, bo'yi bunaqasiga uzunligi 18 metr ekan mana. Bunaqasiga 18 metr. Ana ko'rib turibsizlar. Endi xonalarga keladigan bo'lsak, mana bu yer uzun koridor ekan. Bu yerda mana kirib, hamma xonaga tarqab ketila olar ekan. Bu yer qanaqa joy? Lesinsa. Lesinsa bo'ladi, ikkinchi etajingizga ketasiz shu yerda. Ikkinchi etajga lesinsa bo'ladi. Mana bu yer Ispaniya bo'ladi. Nechiga necha ekan bu yer? 4 metrga 3.40. 4 metrga 3.40 ekan mana. Mana bu yerdan to'g'ri qanaqa zal ekan bu? Mehmonxona. Nechiga necha bu yer? 720 ga 340. 720 ga 340. 2-chi etaj ham shunaqa bo'ladimi? Xuddi shunday. Xuddi shunaqa zal bo'ladi. Xuddi shunday zal bo'ladi. Buni garajdan tashqaridan. Tashqaridan garaj, garaj ham bor-a, buni xudolasa videoda oxirog'ida bu yerga ham chiqib sizlarga ko'rsatamiz. Hozir 2-chi etajga chiqish iloji yo'q ekan-a? Yurish, yurish qiyinroq ekan, lekin buni tashqaridan ko'rsatib qo'yib yuboraman. Hozir sizlarga bir tashqaridan ko'rsatib qo'yamiz. Ana. Xullas mana bu yog'iga 9 metr, bu yog'iga mana 18 metr ekan. Mana bu garaj. Garaj nechiga necha ekan? Garaj ham 4 metrga. Yo'q. 3.5 ga 4.20. Bu garaj bo'ladi. Bu yerdan mana darvoza xonasi. Darvozaxonasi ekan. Jam 1-chi etajda bitta darvozaxona, ikkita xona bor-ku, 1-chi etajda. 1-chi etajda ikkita xona. O'sha nechta xona bo'ladi? 2-chi etaj, 1-chi etaj bo'libdi. Hozir 1 2 3 4 5 6 7 ta xona. 7 ta xona bo'ladi. Koridori bilan. Koridori bilan mana 7 ta xona. Tashqari 7 ta xona. Koridordan tashqari mana 7 ta xona ekan. Penoblok hamda pishgan g'ish aralashtirilgan. Endi buni holatlariga keladigan bo'lsak, bu fundamentdagi tagiga padushka qo'yilganmi, qo'yilmaganmi? Yo'q, padushka qo'yilgan, padushka bor bu tagilarda. Padushkalar konkretni bor. Hozir qancha shag'al ketgan buni betonga qo'yilishiga o'xshay? 1-chi etajga o'zimizning kamazlar bor-ku. O'zimizning kamaz. O'zimizning kamazlarda ishim ikkita. Aslida ikkita shag'al ketgan 1-chi etajga. 1-chi etajga. Padushkasi bilan bilan? Padushka bilan. Padushkasi bilan bilan. Padushkasi qancha bo'ldi santimetri? Qadushkadan shu 80-ga 40. 80-ga 40 a padush. 35 40. Buni bo'yi necha? Mana shu yergacha. 60. 60 a, bo'yi 60. Bu tomon ham xuddi shunday? Bir xil. Hammasi bir xil. Ichki tomoni ham bir xilmi? Ichki, tashqi, endi mana orqa tarafga gidrolin yog'ganda 6 ravash 70 80 bo'lganda shuni hisoblaymiz. 80. Hamma joyda padushka bor a? Padushka konkretni bor. Hamma joyda padushka konkretni bor. Bular ikki sistema poyezdlariga keladigan bo'lsa qancha bu? Sistema poyezdlariga qanaqa sistema poyezdlariga 1-chi etajga 2.5 tonna sement ketdi, metr tok. Tozaligi yuvilgan shag'al bor-ku. Shakar shundan tayyorlab qo'yilgan. Shuni hisobiga 2.5 tonna sement ketgan. Yana keyin uni rigillari bor 40-ga 40. Uni nima sistema poyezdlarini ancha baqvatroq qo'yilgan hisobiga sementchi ko'proq ketgan. Bu fundamentga qancha sement ketgan? Fundamentga hozir 3 tonna 800 kilo. 3 tonna sementiga sement ketdi. И регил тегил уже. Вообще qancha ketdi? Вообще 8.5 tonna sement. Вообще 8.5 tonna sement olsa shunaqa uy qurasa bo'ladi. Bo'ladi.
Bo'ladi, konkretni bo'ladi. 350 metr armatura tashaldi ichiga. Armatura tashaldi. Bunga ichiga tosh tashadinglarmi, tashamadinglarmi? Tosh tashamadik. Tashamadik. Deyal o'zan hali lahtelar tashab o'zidan chiqqan buzilgan eski imorat buzilgan uchun mashina qolib ketmasin deb turib ichiga tashab ancha mecha tashab qo'ydilar. Ko'rmayman. Hoziroq. Ko'rmasam. Hozir fundament qo'yish qanchaga bo'lyapti? Fundamentni mehnatimi nimasi endi? Mehnatida? Mehnati 2 million. 2 million. Ha, kubasigada misol fundament qo'yish kubasi. Kubasi 100 mingmi yoki 80 mingmi? 80 ming. 80 mingdan qo'lyapti fundament. Ishkilasan. Mana ko'rib turibsizlar. Necha kuba chiqarib ber? 21 kuba beton qo'yilgan. 21 kuba. Tashqari endi padushkasi bilan 31 atrof hisoblaganmiz. 31 kuba hisoblagansizlar-a? 31 kuba mana beton qo'yilgan ekan. Hozir 80 mingdan ustalarimiz qo'yib berishyapti. Ha, sismopoyiz metr qanchadan qo'yib berishyapti? Ustara. Tumbalari bilan sezmopoyizlarni bitta hisoblanadigan bo'lsa 40 ming so'm. O'rtachasi. 40 ming so'm metr-a? Metr. Metr 40 ming so'mdan sismopoyiz tumbalarini quyilyapti ekan mana. Endi bunga nechta pishgan g'ish ketdi? Mana shu. 19 ming da, qarasi. 19 ming ta? 19 ming. Mana shu yer? Bu yer mana shu yer polni birinchi etajiga 19 ming ta. Qo'ng'i 19 mingta g'ish ketdi. Hozir pishgan g'ishlarimiz 500 so'mdan kelyapti. Prямой Andijonni zavodidan 500 so'mdan 490 so'mdan kelyapti. Atak rayonda o'zlaridan olsangiz endi olib sotarlar, ancha-mincha foydalanadi. Shuni hisobiga 550 bo'lib qolishi mumkin. Lekin Andijonni o'zidan g'ishda o'tadigan bo'lsangiz shu 500 so'mdan tushyapti. Endi 19 mingta g'ishni hisob-kitob qilib ola olasizlar. Endi ikkinchi etajga keladigan bo'lsa, ikkinchi etajga xomosh ham ishlatibdilar-a? Yo'q, yo'q, yo'q. Xomosh emasmi bu? Xomosh hisoblanadi. U chunki nimada bu? Zardevol bo'lgan. Ha, zardevol hisobda. Zardevol hisob. Endi u hozir mana pishirgichda toshni hisoblab olib kelingan, karantin hisobiga ulgurmay qolingan hisobiga yetmay qolib, qolib kelib majburlikdan urdi. Majburlikdan urdilar-a? Bor edi deb turib. Endi nechta penoblok ketdi? Penoblok 1020 ta. 1020 ta penoblok shu yerga yetdi. 2-chi etajga. Shu 7 ta xona get koridor bilan 8 ta. Ishlagan koridor bilan 8. Koridor bilan 8 ta, shunga 1020 ta penoblok ketdi. Hozir penoblogimizning razmeri 60-30-20. 60-30-20 penoblogimizning uydan chiqishi 9000 so'mdan uydan chiqyapti. Bu yog'iga yo'lkalarini hisob-kitob qilinadi. Ekranda chiqib turgan nomerlarga aloqa etsanglar, penoblok arzon narxlarda sotib olishingiz mumkin. Qadirdon akalarim, sizlarga aytib o'tish yoddan ko'tarilibdi. Pishig'ishimizni ustalarimiz urib berishi 200 so'mdan bo'lyapti. 200 so'm, 250 so'mdan penoblogimizni urib berishi 2000 so'mdan, ropparosa 2000 so'mdan bo'lyapti. Endi buni taxtalarga keladigan bo'lsa qanaqa bo'ladi? Ustun, shunaqangi strapl, nechta ketgan shularini? Strapl'da 5 metrlik, hozir 35 mingdan. Nechta strapl ketdi bu yerga? 40 ta. Birinchi etajgami, polnimi? Polni, sarapilini, sarapilini o'tunigan ta. Ha, tashlama, to'sinlari, to'sinlari. Pastiga 62 ta, tepaga 62 ta ketgan. To'sinlar pastga 62 ta. Nech metr u tashlamalar? Tashlamalari 420 dan. 420 dan. Nech puldan hozir bozorlarda? Bozorda bularda hozir mashlar, aynan mashlarda nimasi, donasi endali qo'yib suyu katta kichigini hisoblaydigan bo'lsa, endi bu yerga ayvonga sani kichikroqni tashlaganmiz, bu katta xonalarga vaqvatrolarni tashlagan, mashina hisobiga. Endi masalan o'rtacha hisobini oladigan bo'lsangiz, 50 mingdan hisoblasa bo'ladi. 50 mingdan o'rtacha. O'rtacha hisoblasa bo'ladi. Qo'yib suyuq, ha. Bo'ldi. Ana ko'rib turibsizlar. Hozir poyet tumanlar 2-chi etajga hisob-kitob qilindi hozir, ha? Yo'q. 2-chi etajdagiga qancha ketdi hozir? Armaturasi bitta hisoblangan 350 metr. Lekin sementini общий bitta aytdik-ku, ashina hisobida ketgan 8 tonna dedik-ku. 8 tonna sement ketdi. 8 tonna sement ketdi. Mana ko'rib turganingizda bu ustunlarchi. Ustunlar qancha masa ekan? Ustunlar endi hali nima? Arzimagan. Arzimagan, arzon narsalar. Arzon narsalar shunchaki qo'yib qo'yildi.
Aha, bo'ldi. Ana shu yer. Endi tomi qanaqa bo'ldi? Tunka yopildi tomi? Marg'ulondan zakaz kirib zavoddan keltirdik. 34 kvadrat tunga ketdi. 30 nech pullan dedingiz? 34 ming. 34 mingdan, ashy zavoddan Marg'ulondan olib kelindi. Ko'k tunga bu, ko'k rang. Yo'q, karishni. Karishni, ha? Karishni, o, selis turki karishni. Bu tushunaydi. Karishni svetda mana. Selis Tanıyor, metre oğlanı değil mi? 10 milyon metre oğlanı verdik. Misal, özümüzü adlıyım. Misal, cevap zor mu? Şu halattaki yüklerimiz bana neç pulu bilen bitkisi olsa buladı değil mi? Siz ustası sizce? Karıcı hazır ne? Hemen sopla kendi. Elya, hala ki yeşil soplaştın. Orta çimde minimal. Şu halattaki bana 45 milyon, 50 milyon da atrafı da pul ketdi. Şu tikelenişi. Hami yok şu 45 milyon pul ketdi hazır mesela. Hazır ustalar kançadan kok beri yaptı endi bu tünkelerimizi. Onu beri yaptı. Orta çası, çasın ileride 20 milyon. 25 milyon şimdi yani kalırsın. 20 milyon, 25 milyon ne kadar beri yaptı. Hazır figurasıya karattı. Figurasıya karattı. Figurasıya karattı. Aligi kanvert atrofi aligi ko'proq kanvertlaringizda bo'ladigan bo'lsa, arzonroq bo'ladigan, aligi prosturo bo'lsa arzonroq. 18 ming, 15 ming, 20 ming ham yopilyapti holatiga qara. 20 ming ham yopilyapti. Do'stasini aligi yengil og'irligiga. Plus minusida? Ha, plus minus. Bu pena bo'ladi orasiga sement qilindimi yo qanaqa? Kilesa, o'zinikilesa arzimagan pula? Kafir kile, u hech qancha ketgan, arzimagan. Ama pişken geçti, birbiri yapıştırmak için kanaka ne kılındı? Bunu aldı, özümüzde ne kadar değil. Loideyle kıl değil mi? Onu yam, misal, rastı var diyem, nemen yam, kaçtı, bir de indi bu. Biz özümüzde onu aldık, firmini, etajı, üç etajı, dört etajı olmasa, talep ki cevap bir oradı. Bunlar bol oradı, yara oradı bunlar. Yani, yara oradı. Çünkü tumba, mono tumbalar, sesme poyslar, hani ne kadar, hemen saniye, üydü bürçelerde, her bir saniye, nemelerde bor için, ana qo'ysa bo'laveradi. Endi haligi mablag' ko'proq bo'lsa, rasvor qo'ysa ham yaxshiroq bo'ladi. Rasvor qo'ysa bo'laveradi. Endi lekin mablag' tejayman desa, shu rasvorni mehnatini qiladi, ya'ni xizmatini. Mana. Lekin uyimiz juda chiroyli chiqdi. Mana bu yeri balatroq ekan jinda, ha? Mana bunda necha santimetr bu bo'yi? 80. 80 ha? 90 ham deyim. Ha, ha. Ha, buni jinda uchun ham bo'ladi. Ha, mana bu Uruvinda qilinadigan sharoit bo'lsa, uruvinni olib 60 beton qo'yib turib. Bo'lni 60 qo'ysa bo'laveradi. 60 qo'ysa talabga javob beradi. Granit, granit keginganligi. Haligi nima deydi? Nimalarga remontlariga. Ha, bunoqasiga necha? Bu betonimiz, fundament bunoqasi. 40 ha? 40. Bo'laveradi u 40. 38 40. Hozir minimalni o'rtacha razmer shu 38 40. 38 40. Hamma joyi shunaqa. 38 40. Endi u cho'rni deb qo'yadimi? Tomga shunaqa cho'rnilar ham hisob kitob qilindi, to'g'rimi bunga hozir olib kelindi. Qancha necha kvadrat cho'rni ketdi? Cho'rnisini chi, to'shnisini ana qilmadik. Endi biz hali bu uyni egasini o'zini ham hali uydagi materiallari bor uchun chiqarib ananda qilingani uchun ularini to'shni hisob kitob qilmadik. Bu necha kvadrat chiqadi misol cho'rni olinsa? Cho'rni olinsa bizlar hozir 18 mingdan, 18-19 mingdan cho'rni turibdi-kan bozorda. Shunaqa, 18-19 mingdan shunga qalan. 70 kvadrat. Shunaqa. 170 kvadrat atrofida. 160, 170. 170 kvadrat. Shunday. 160, 170. Mana u saka endi ham yo'qda mana aytib o'tdik. Endi xuddi shunaqa uy qurib berasiz deydigan obunachilarni zo'rladigan bo'lsa, o'zingiz bog'chalikda qurib bera olasiz. Xudo xolasa. Andijon vodi bo'ylab ham keta olasiz. Vodi bo'ylab qurib bera olasiz. Ekranda chiqib turgan nomerlarga aloqaga chiqish orada siz nomerlaringizni qo'yib qo'yamiz. Xudo xolasa shu nomerlarga aloqaga chiqsanglar, ustakamiz o'zlari bo'ladi. Bemalol narxlarni kelishib, ustakamiz juda ham hali ideali inson, o'zi proyektlar kirgizib, shunaqa uylar qurib yuboradi. O'zi proyektimiz, meni proyektimdan bo'lgan. O'zingiz proyektingizda bu, ha? Xudo xolasa mana ustakamizga bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Pena blok kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda chiqib turgan nomerlarga aloqaga chiqsanglar, pena blokda ham arzon narxda yetkazib beriladi.